Assalomu alaykum, Erkin Salihov, sizga qattiqroq rahmat aytmoqchiman. Men nevroz bo'lganimga 2023-yil may oyida boshlangan, o'zidan o'zi yuragim urib ketishi, g'alati bo'lib qolishim. Ko'p narsa bo'lib o'tdi bu orada. Eskicha qilib ham, bir nima qilib ham, o'qitib ham, hamma narsa qilib ko'rdik. Eng qizig'i o'qigan paytda men o'zimni bilmay qolardim, kontrolni yo'qotib qo'yardim. Shundan keyin oxiri YouTube'larni, hamma yoqni qidirishga tushdim. U qidirayotgan paytimda birinchi bo'lib degan psixolog, psixiatr chiqdilar. Ularni ko'rib juda ham xursand bo'lib ketdim. Mayli, endi ismlari sir saqlanishini men xohlamayman. Bordim. Etilgan summani to'ladim. Qanchadir vaqt yaxshi bo'lgandek his qildim, lekin o'sha kuni uyga kelib mazam bo'lmadi. Undan battar ahvolga tushdim xullas kalom. Keyin nevrozligimni tushunishni boshladim. YouTube'lardan qidirib ko'rganimda, boshida men sizni ko'rganimda yoqtirmaganman, gapirishingizni, gapirib berish taktikangizni yoqtirmaganman. Juda ham qo'pol ekanlar deb eshitish xohlamaganman. Keyin kommentariyalarni o'qishni tegidi, YouTube'dagi kommentariyalarni o'qishni boshladim, qaradim, o'tsiflarni qaradim, yaxshi bo'lganlarni ham ko'rdim, tushunmaganlarni ham ko'rdim, sekin-sekin sizni eshitishni boshladim. O'sha boshlaganimda avtobuslarga, metrolarga tusha olmasdim, mashinalarda ham yuragim siqilib yetib olardim. Birinchi o'rinda men hammaga tavsiya qilgan bo'lardim. Sizni yo'nalishingizda o'sha etishgan narsalaringizni qilishligini, tekshiruvlardan o'tishligini. Menda buqo bo'lgan ekan. Buqoga o'sha yod preparatini yozib berishgandan keyin ichishni boshladim. O'sha ancha o'zimni yengil his qila boshladim. O'zimdan o'zim yig'lavorardim. Depressiyaga ham tushganman. Xullas hamma narsa bo'lib o'tgan. O'sha audio podkastlarni eshitishni boshlagandan keyin metrolarda o'sha to'ylarga borishni boshladim. U narsalardan sekin-sekin o'ta boshladim. Kelgan orada menga bitta tanishim Omega 3 ichishni tavsiya qildilar. Omega 3 ichdim. Lekin ancha o'zgardim o'shandan keyin. Orada keyin magniy bir shis tabletka ichdim. Men umuman psixotrop naqa dorilar ichmaganman. Bitta Adaptol degan dorini ichganman 3 kungina. Itoimda ham belimni og'rigani uchun ichmay qo'yganman. Endi u hammaga har xil ta'sir qiladi. Ichganlarim faqat shular. Keyin menda ko'p diareya bo'lardi. O'sha qora og'rig'i, ovqat yeyishdan qo'rqib qolgandim. Shundan keyin qo'rqmaslikni o'rgandim. Iloji boricha ko'proq yurishni keyin men tavsiya qilgan bo'lardim. Men o'zimda sinadim. Inson shunaqa ekanki, Alloh shunchalik yaratganki, o'ziga nima bo'layotganini his qilar ekanda. Men kechqurun vaqtli uxlashni boshladim. Vaqtli uxlagan kunim kunduzi zo'r yurardim. Kech yotgan kunim kunduzi yana ba'zan bo'lmay, boshim g'alati bo'lib qovurardi. Shu rejimga o'tdim demoqchimanda. Odam mana shu yaxshi uxlasa, ko'p harakatda bo'lsa, ochiq havoda odamlarga qo'shilsa, bu narsadan tez chiqib ketar ekan. Keyin men nevroz har xil gruppalardan chiqib ketdim. Har xil gruppalarda bor edim. Menda unaqa bo'ldi, menda bunaqa bo'ldi deyotgan savollar bilan o'zim qiynardim. Ularni eshitgan sarim battar qiynalardim. Menda ham xuddi shunaqa voqea bo'lsa degan narsa aylanardi miyamda. Xullas kalom, bu narsadan chiqib ketishimni sababchisi birinchi o'rinda sizni shu oddiygina YouTube'da ko'rgan videolarim. Endi uni u oddiygina deyishimiz mumkin, lekin uni tushunib ko'rgan odam juda katta yutuqlarga erishar ekanda. Tushunmasangiz uni qiyin. O'shaning uchun odamlar yillab qiynalayotgan ekan. Uni miyada analiz qilib, nima deydi, tafakkur qilib, amalda qo'llab ko'rgandan keyingina bu narsaga erishish mumkin ekan. Bu kasallik masu, bu tuzatish uchun harakat qilinadigan narsa ham emas ekanda. Shunchaki qabul qilish kerak ekan. Siz aytganingizda, men shunaqasi ham bo'larkan,
Mən psixbolnitsiyaga bormoqchi bo'ldim. Hamma narsa qilmoqchi bo'ldim. Lekin nimadir meni to'xtatib qoldi-da. Xullas, men tavsiya qilganim vaqtida uxlanglar, vaqtida ovqatlaninglar, hamma narsaga bejat qilmanglar. Ko'proq odamlarga qo'shilib odam chalg'isa, bu narsadan chiqib ketadi. Har xil ochilgan gruppalarga, har xil odamlardan olinadigan maslahatlarga umuman quloq solmanglar. Men faqat nomer 1 deb ayta olaman O'zbekistonda Erkin Salihov. Bu maqtash emas yoki reklama emas. Men boshimdan o'tganini aytaman. Men shuncha payt pulimni sarflab bekorga qayoqdi odamlarni oldiga borib yurdim. Oddiygina audio podkast YouTube'dan tepa-tekin shu narsalarni eshitib ancha o'zimga kelib, hozirda 100% tuzaldim deb bemalol ayta olaman. Nevrozdan tuzalmagan odamchi hech qachon o'zini men tuzaldim, sopa-sog'man deb ayta olmaydi. Men buni aniq bilaman. Vaqti kelganda yaxshiman, 80% deydirdim. Hozir bemalol 100% man deb ayta olaman. Ukol ololmasdim, bolnitsaga bora olmasdim, doktorlardan qo'rqardim. Mana yaqinda o'g'lim mazasi bo'lmay bolnitsaga tushdi. O'zim bolnitsada olib yotdim. Ukol qilishdan qo'rqardim, o'zim hamshiraman, o'zim ukollarni qildim. Allohga behisob shukr, hammasiga Allohning o'zi irodasi bilan erishdim, sababchi qilib Erkin Salihovni ro'baro' qildi menga Alloh. Hammangizga tan sog'lik, tinchlik, xotirjamlik tilab qolaman. Hech kimning boshiga tushmasin bu narsa. Tushgan taqdirda ham o'zingizni yo'qotmanglar. Hammasi zo'r bo'ladi. Men aytgan tavsiyalarni qilinglar. Vaqtida uxlanglar, telefonda kamroq o'tiringlar deb qolgan bo'lardim. Hammangizga rahmat.